Amirdan hozirgi kunda 24 yosh. Qo'llari qimlatchi. Mana e'tibor beringlar, barmoqlari bor. I ochib, qachab qoshiq yoki ruchka yoki o'ziga qanaqadir bog'lovlarni qilishsin. I bitta qo'liga shuna plan qilamiz. I ikkala barmoqni ham, ikkita ikkala qo'lni ham ochish planimiz edi bor. Faoliyatimni 2013 yildan beri shu markazda boshlaganman. Ikki markaz poliklinikasida, keyin esa hozir o'sha 3 yildan beri gena dermatologiya bo'limida ish faoliyatimni olib boraman. Xo'p, bizning asosiy bemorlarimiz bu bullous epidermolis, ixtioz, keratodermiya va neurofibromatoz bemorlar, ya'ni genetik teri kasalliklar bemorlari. Bo'lim asosiy bemorlari bu bullous epidermolis xalq tilida boshqacha nomi kapalak bolalar ham deb ataladi. İhtiyozlarımız ise halk dilde başkaça namı balıkçı borlar ham deyip ateşedi. Tamam, ben ismim Batur, yaşım 14'de. Ben yine dermatozda bulunmadı 2 yıldan beri davalım kendim. Buna 2 yıl aldım, ben şu ter kuruşu, beden yorulışı, harfıl oruladım, biz usta bulardım. Bir yakı gelip 2 yıl içine aldım. Halkımızda o zavadette manajında keserliklerini bir kitip gelişedi. Yani uyudan taşkarge çıkarışmaydı. Koşullar kormasın, duganeler kormasın, dostlarım bilmesin, hiç kim kormasın. Bala ise ozu bilen ozu uyuda zirikip oturup yeredi. Bunu size kandaya karayız. Bu nakı kola da cüda kop bugün. Bu bilmeler olsa kuraşkayamız hem size. Bola da maktab ki borgen, borışken hem de bola. Mesela birinci sınıfki ihtiyozli balıkçı bolalarımız yuborgen de. Bolalarni o'zi emas, boshqa atrofdagi bolalarni ota-onalari qarshi bo'lishgan sababi bu teri kasal yuqumli, bu bilan yaqin yurma, yaqin o'tirma deb bolalar o'zini ulardan olib qochishni boshlagan. Shundan keyin bolalarda maktabga bo'lgan nafrat uyg'onavergan. Shu bilan ko'p bolachalarimiz uy ta'limga o'tgandi. Tinch shu gapirmaydi. Hozir nechta bola bilan nima qilamiz? Ishlaymiz birga. Birinchi uje maktabga chiqib ketgani, hozir ancha qo'shilib qolgani, ijtimoiy tarmoqlarda ham juda ko'p bu haqida gapirganingizdagi boshqa ota-onalar balki sekin-sekin tushunib o'tgani bu uyqun emasligini. Men Samarqanddan Nurali ismli yigitimiz. Qo'llar bir-biriga yopishib ketgan, bunaqa daje nima desam ekan. Ular ko'rdinglar, qo'lda qoshiq uchiga ko'p narsa tushib qolib, bu yerda barmoq ham qamasi yopishib ketgan, ushlab ushlash imkoniyati yo'q. Qani qimillatib ko'rchi? Mana har bitta mana ushlab turman, har bitta barmoqlar hammasi bor. Faqat harakatlari cheklangan. Barmoqlar ichkariga qarab yopilishni boshlagan. Qani qo'llarni qimillatchi? Mana bu yerda mana harakatlar qilsa bo'ladi. Qoshiq vilka yoki ruchka yoki qanaqadir o'zini o'zi bog'lovlar amalga oshirsa bo'ladi. Nuraliga ham xuddi shunaqa operatsiya kerak. Hozir mana osonlashyapti nisbatan. Yaqin shunaqa o'zib eshitdim. Bemor Rossiyadan kelgan, rossiyalik kapalak bolacha bemor O'zbekistonga aylangan. Hech kim ana qilmang, bitta daje aytishgan, bu biz kasal bilamiz, biz ko'rganmiz buni, bu mamlakatimizda kasallik, nima kerak, nima bemorlarni ko'ringlar deb ularni nima qilib berishgan. Shuni orqali bizga yaxshi o'tizlar keldi, shu orqali ham. Oddiy sog'lom bolalar grip kasalligi bilan chalindi deylik. Oddiy grip bo'ldi yoki oddiy tomog'i qizardi, og'ridi tomog'i deylik. Ular bilan ham ishlash qiyin aslida. Oddiy ukol qilishni o'zi qiyin. Lekin hozirgi kunda kapalak kasalligi, baliqcha kasalligi yana juda ham ko'p sanab o'tdingiz. Turli xil kasalliklar bor, yuqumli, yuqumsizi bor. Qiyinmi bunday bolalar bilan ishlash? Ochig'i boshida qiynalganmiz. Qiyin desa ham bo'ladi, demasa ham hozir uje bilmayman, uje o'rgandikmi? Uje ancha narsani bilamiz, o'pitimiz oshdi, malaka oshdi. Men uchun ancha qiyin emas. Ko'pchilik boshqa bo'lim shifokorlari yoki boshqa joydan kelib shifokorlarga ko'rganda eng og'ir bo'lim deb o'ylashadi, lekin men uchun unaqa emas, ochiq aytaman. Qiyin emas, bolalar bilan uje necha yildan beri bolalar bilan ishlayman. Kasalliklar xuddi shunaqa, shogirdimiz ham xuddi shunaqa, bolalar bilan birga kelib aje birga o'ynab o'tiramiz. O'yinlar o'ynab o'tiramiz. O'yin xonamiz bor. Shuning uchun ham kompyuterni qo'yib berganmiz, chunki men xonamga chiqib bolalar PlayStation olib kelib qo'ygan, kelib xonamda o'tirib o'ynashardi. Keyin to'xtadim, bular kompyuter kerak ekan deb kompyuter oldik. Bolalar o'yin xonasi, xuddi kompyuter klubdagi o'ynab, u kompyuter o'ynashda emas, asosan ko'p bolalarimiz darsdan qoladi, maktabdan qoladi, shu qolgan paytda Zoom orqali onlayn darsini davom ettirsam, internet ham bor. To'g'ri foydalanishni o'rgatamiz. Shu men uchun lekin to'g'ri aytaman, qiyin emas. Bor qiyinchiliklari.
Bular kasalligi faqat terida emas, ichki organlarda ham ketadi. Shu taraflama qiyin bo'ladi. Ayrimlarini daje bilmasligimiz ham mumkin. Buni bunun uchun bizaga o'sha o'zi multidisciplinar komanda bor. Boshqa shifokorlar ular bilan birgalikda ularga yuboramiz, kelishadi yoki shuna qilib olib boramiz bolalarni. Kapalak bolalarni adabiyotlarda 4 ta turga bo'linadi. Oddiy, chegaralangan, distrofik va sindrom Kindler. Qizimizda mana keli. Qo'lingda turdimi? Qizimizda mana oddiy bulus epidermolis. Ko'rib turganingizdek, pufedan kelgan yoki chandiqlardan keyin, nimadan keyin, pufel yaralardan keyin chandiq qolmagan. Tirnoqlari ham saqlanib turibdi. Endi bu yuzaki ko'rib aytamiz, bizda tashxis klinik kartinaga, klinik ko'rinishga qarab qo'yamiz. Lekin to'g'ri diagnozni baribir genetik tahlillar bilandan keyin aniq bo'ladi. Masalan, bu bo'l qo'yaraman. Oddiy bulus epidermolizi qaysi podtipi? Ularning ham bir necha podtipi bor. Общий ваш 4 turini 20 ga yaqin turchalari bor. Oddiyroq qilib aytganda, oddiy ham bir necha turga bo'linadi. Endi biz klinik kartinaga qarab turib, manzaraga qarab turib, oddiy bulus epidermoliz tashxisini qo'ydik. Men shu kelajakda aytishni bo'lmoqchiman. Kelajakda niyatlarim mana saytlar yaratib katta odam bo'lish. Genodermatozda bo'limiga va kapali bolalar fondiga rahmat. Har bir bolani o'zini psixologik yondashadigan oldida yaqini bo'lish kerak deb o'ylaymiz-da. Masalan, qaysir bola keldi, yangi kasal keldi va uni psixologik emotsiyalarini bilmaysiz, tushunmaysiz. Qanday yaqinlashib olasiz, qanday do'st bo'lib olasiz yoki qaysidir deylik, qiziqishlarini o'rganasizmi? O'sha paytdagi agar Asilbek kelib qoldi. Bu bolamiz ham birinchi kelishi, birinchi marta otasi olib keldi. Otasi kim qaraydi bola desam, ko'p-ko'tda bola. Bolam men qarayman deb qoldi otasi ham. Bolam asosan ayollar, shunga mumkin emas, o'zi ko'p-ko'tda bola ekan. Deb bolani o'zini olib qoldik. Ota-onasiz. Da, ota-onasiz. Ota-onasiz birinchi kuni sal ko'nik chiqib edi, o'rta o'sirasi bo'lib oldik. Hozir mana vaza qilib o'ynamayman. Lekin bizning o'rtog'imiz bu o'zi keyin safar ham xuddi shunaqa bemorlar kelaveradi. Bir qarashda o'xshamaydi kasal bolaga. Ancha yaxshi, ancha terilari silliqlashgan. Bu bizning baliqchi bolamiz. Bu kelganda ahvolni ko'rganingiz boshqacha deb o'yladingiz. Hozir uji toptaza hamma yo yaxshi, o'zi ham xursand. Endi uydagilarga borib aytadigan gaplari ko'payib ketgan o'shaning uchun. Otasini sog'ingan bolalardan biri hozir Jumani ko'nikdi. Aytaman-ku, boshida ozgina birinchi kuni qiynaldi, qolgan kunlar sirasi joyiga tushib ketdi. Yig'ladi ham 5-6 mahal. To'g'rimi? Bu maxsus bolaxonamiz, imina bolaxonasida yaxshi mutaxassislarimiz bor, o'rgatilgan, mana qanaqa qilib bog'lovlarni qilishi. 1 soatdan bitta bolaga yaqroq yo'rayiz. 1 soatdan 3 soatgacha vaqt ketadi bitta bolaga bog'lov qilish. Maxsus bog'lov materiallari bilan qilinadi. Bu yerda hali endi qaranglar, bitta bolaga bo'yatgan 3 soat vaqt ketadi. 1 soat 3 soatgacha nima qiladi shuncha payt edi. Bog'lov agar pufe chiqadigan bo'lsa, bugun pufe chiqsa, o'sha kunni o'zi yorilmasa, pufe 1 sm'lik pufe ertasi kuni 6-7 10 sm kattalashib ketadi. O'tgan ikkilamchi infeksiya tushish ehtimoli katta bo'ladi. O'sha pufedagi qolgan yarani tuzatishga vaqt ham ko'p ketadi. Shuning uchun bugun chiqdimi bugun? Har kuni bog'lovlar amalga oshirdi, har kuni. Endi qaranglar, maxsus bog'lov materiallarida bular mana setka, setka deymiz, to'yintirilgan setkalar bo'ladi. Bu yerda teriga bintlarimiz yopishib qolmaslik maqsadida qilinadi. Yara bilan qo'shib chiqmasligi uchun. Da, mana pufe chiqdi. Pufe yorildi. To'g'ri, biz yoramiz, o'zimiz yoramiz, antiseptik qilamiz. O'sha antiseptik bilan bir bo'tka qilganimizdan keyin o'sha bog'lovni qo'yib, ustidan kerakli bo'lsa, mahsulot kerak bo'lsa suramiz. Asosan deks tarkibi dekspantenolli malhamlardan foydalanamiz. Ustiga surib, orqasidan mana bu salfetka, sterilni salfetka qo'yiladi. Zanj pufe yorildi, setka uni qo'yildi. Orqasidan mana bu Medicom salfetka qo'yildi. Salfetkaning orqasidan esa mana bu PH krep, yumshoq bint. Bunda ushlab ko'rsangiz yumshoq bo'ladi. Bu steril emas. Silini bo'lishi ham shart emas uju. Xo'p, qo'ydik salfetka, setka, salfetka, bint, bint orqasidan esa tubifas kiygizamiz. Mana bu spetsialni ustiga mana kiyib qo'yiladi. Xuddi kalgotka o'xshagan bo'ladi. Kiyib qo'yiladi. Bularning hammasining vazifasi birinchi navbatda terini
tezroq regeneratsiya qilish, ikkinchi navbatda esa himoya vazifasini bajaradi. Boladan ko'ra meni fikrim ota-onasiga qiyinroq, ya'ni psixologik aytayapman-ku, ota-onaga yanada qiyinroq bo'ladi. Shu ahvolni ko'rish, bu qiyinchiliklar bilan deylik, birma-ketin mana shunday zarbalarni yengib o'tish ham qiyin. Ayrim onalarda turmush o'rtoqlari tashab ketadi, to'g'rimi? Voy, mana farzand shunaqa tug'ildi, sen aybdorsan deya onaga to'nkab qo'yishadi. Bunday holatlarda qanday maslahat bera olasiz ota-onaga? Haqiqatan ham boshida qiyin bo'ladi, ota-onalar keladi, shok birinchi bolasi, tashxis kapalak bola bo'lsa, buni o'zi bildirmoqlis. Yoki ixtiyoz bemorlarimiz qo'yishadi, shok bo'lib qoladi. Birinchi bir yilda ota-onalar bilan psixolog ham ishlaydi, ochiq gap, psixolog ham ishlaydi, chunki endi kasallik, shu gen kasallik tug'ildimi, bizani o'rgatadigan narsalarimiz bo'limiki yoki bizani vazifamiz asosan lichenazdan tashqari bularga shu kasal bilan yashash o'rgatish. Shu kasallik bilan birga yashash o'rgatish. Shu bilan tug'ildimi, shu bilan yashash o'rgatish. To'g'ri o'ziga qarasa, to'g'ri yuradigan bo'lsa, ochiqni aytaman, siz va biz kabi bo'lib bo'ladi. Men shunaqa insonlar bilaman, o'zi baliqchi bo'lsa ham deputatlarni bilaman. Ochiq, hozir siz mana kechagi saylovga bog'liq joyi yo'q buni. Haqiqatan ham shunaqa katta-katta odamlar ham bor. Zo'r-zo'r dizayner kapalakcha bolalarimiz ham bor. O'shaning uchun hech qachon tushkunlikka tushmanglar. Harakat qilsa, bolaga vlajsk tikilsa, bolada adacha bo'ladi, obizatsiya bo'ladi. Keyingi farzandlarga bularga boy aytgandek sandan bo'ldi, unda haqiqatan ham shunaqa bo'ladi. Bular qaynanalar bunaqa payt rolga kiradi. Yana kelinni avlodi tozamas ekan, nasl tozamas ekan. Aybdor kelin bo'ladi. Ular kelin aybdor, krayni kelin. Yo'q, qardam unaqa emas. Har doim unaqa emas, chunki qarz ikki qo'ldan chiqadi. Geldi farzandga ikkita taraflama bir xil taqsimlanadi. 23 ta xromosoma otadan, 23 ta xromosoma onadan. O'sha yerda quloqi adasiga o'xshasin, burni oyisiga o'xshasin, mana shuna qilib taqsimlanadi. Shu paytda masalan terisi bunaqa bo'lsin degan qaysi birdandir bo'ladi. Uni nima edi, ko'rib yoki unaqa deyish noto'g'ri. Yoshi nechida? 8. 8. Ismingiz nima? Mubina. Mubina. Qiyin emasmi o'ta davolanish? Qiyin emasmi? Ukollar qilishadimi? Og'riydimi? Kelajakda orzuingiz qanaqa? Kim bo'lmoqchisiz? Shifokor, doktor. Doktor. Doktor bo'lmoqchimisiz? Voy, bolalarni doktor, shifokor, a? Eng zo'r kasblardan biri o'zi aslida. Shunaqa? Bolalarni davolab. Bu yon doktorlar yaxshimi? Ushmaydimi? Hech kim? Yo'q. Bu yerda ota-onangiz bilanmisiz? Kim bilansiz? Buvim bilan. Buvingiz bilan? Buvingizga qiyin emasmi? Kelajakda orzuingizni ayting. Bilmayman. Nimaga? Mana xonada yotganingizda deylik, ukol olasizda yotibsiz. Orzu qilasiz-ku hozir mana shu yerdan chiqib ketsam, ko'chada futbol o'ynasam, voy Messini ko'rsam, voy Mbappeni ko'rsam. Ya. Yo'qmi? Nimaga qiziqasiz? Oy, nimaga? Ko'rdik, kompyuterga qiziqar ekansiz. Nimaga qiziqasiz? Men mashina haydamoqchiman. Mashina, ha. Hozir necha yoshdasiz? 11. 11 yoshda. Ozgina qopdi, ozgina qopdi. Mashina haydashga ham qanaqa mashina? Bilmayman endi. Sizchi? Harbiy o'g'li. Harbiy? Kimga o'xshab? Zulfiddin akaga o'xshab. Mana bu yerda mana harakatli qilsa bo'ladi. Qoshiq, vilka yoki ruchka yoki qanaqadir o'zini o'zi bog'lovlar amalga oshirsa bo'ladi. Nuraliga ham xuddi shunaqa operatsiya kerak. Bitta boy yuqorida ham videoda aytib o'tgandik. Bitta bolamizga operatsiya bitta qo'liga o'rtacha 7-8 ming dollar atrofida pul ketadi. O'zbekistonda kapalak bolalar nodavlat notijorat tashkiloti ana shunday insonlar haqida qayg'urmoqda. Keling, birlashib ushbu kasallik bilan chalingan bolalarga qo'ldan kelgancha yordam beraylik. Karta raqam video ostida yoki Click PayMe ilovalari orqali qidiruv bo'limida kapalak bolalar fondini topib ehson qilishingiz mumkin.
Prime – ishonchli, sifatli va xavfsiz elektrotexnika mahsulotlari brendi.